Assalomu alaykum barcha qadrli yurtdoshlarimiz. Yana sizlar bilan men muxbir qiz g'oyibona bo'lsa-da ko'rishib turganimdan bag'oyatdan xursandman va bugun Murod Rajabov nega zapretga tushgan va oshga marhamat ko'rsatuvi nima uchun yopilib ketgani haqida aytib berdi. Bunda aynan Gulnora Karimovaning sababchi ekanligi haqida bir jurnalist savol berganda u shunday javob berdi. Hozirgi videolavhamiz mana shu haqda. Bu narsa bilan bog'liq. Endi bu narsa bilan bog'liq degan masalani aytdim. Mani ba'zi bir taraflari bu narsa bilan bog'liq. Shunisi. Albatta Murod Rajabovni barcha tanbehlarini kinofilmdagi rejissyorlar e'tiborga olishadi degan umiddamiz va hozirgi videolavhamiz aynan aktyorlar va kinofestival haqida. Ne o'ylaysizlar? Sizlar o'zi qiladigan kino, o'z kino yo'q-ku, o'zi festivallar qilishadi. Mana festival qilishdi yaqinda. Man aytdim, tavba qildim. Ondan ko'ra o'sha festivalga ketgan pulga kino qilsa bo'lmaydimi deydi. Ikkita kino qilinsa qancha odam ish bilan band bo'ladi. Albatta Murod Rajabovni yana bitta video lavhasini sizlarga namoyish etamiz. Siz tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Apandining gapi to'g'ri. Hamma o'g'ri. Bu dunyoda hamma o'g'ri ko'p zada. Qip-qizil o'g'ri, men ularga nima beraman? Ishonmayman men o'zim. Shu bizani hayotimizni kinoga, hozirgi kinoga kelib, nimanidir o'zgartirishiga men ishonmayman. Murod Rajabov bunday so'zlarni aytishga sabab uning hayotda ko'plab qiyinchiliklarni ko'rganligi va mana shu kinolar olamida yashagani va o'zini mana shu kino olami uchun baxsh etgani, zapretga tushgani va ko'plab qiyinchiliklar sababli dunyoni boshqacha tasavvur qilishi. O'kishining aytgan so'zlarida albatta ma'no ham, mantiq ham bor. Avvalo inson bu so'zlarni yaxshi xulosa qilib ko'rishi va bu videoni oxirigacha tomosha qilishi kerak. Albatta, sizlar bilan men muxbir qiz bo'ldim. Aynan mana shu videoni qo'yishimga sabab Gulnora Karimovaning qilgan mana shu Murod Rajabovga zapreti. Albatta, ular haqidagi sirlar Murod Rajabov va Gulnora Karimova o'rtasidagi sir. Ammo bilamizki, har ikkala tomondan ham mana shunday aybdorlik o'tgan deya aytib o'tdi Murod Rajabov. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, biz Murod Rajabovni yaxshi ko'ramiz va kinolar olamiga qaytishlarini, yangidan yangi filmlarda tushishlarini xohlagan bo'lardik. Aynan men ham juda yaxshi ko'raman Murod Rajabovni filmlarini. U kishining muxlislariga albatta biz omad tilaymiz va bu kishini qilayotgan mana shunday omadli ishlariga va zafar yor tilab qolamiz. Shu bilan birgalikda sizlar bilan muxbir qiz bo'ldi. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, qo'llab-quvvatlash maqsadida like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Muxbir qiz doim xayrlisi uchun harakatda. Bundan-da yaxshi va sifatli videolarni sizlarga yetkazib berish uchun doim harakatda bo'lamiz. Faqatgina siz bizlarni qo'llab, kommentariyada omad muxbir qiz deyishni unutmasangiz bo'lgani. Sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Qo'llaganlarga rahmat.